assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar bugun sizga murojaat qilib shuni aytmoqchimanki respublikamiz bo'ylab aholi orasida kasallanganlar ko'payishi sababli vaziyatni qo'lda ushlash muhim jarayonga aylandi yurtboshimiz yaqinda hamyurtlarimizga qilgan murojaatida shunday dedilar avvalo o'zimiz har bir ishimiz bilan xalqimizga namuna bo'lishimiz kerak vaziyat bugungidan ham murakkablashishi mumkin ko'p odamlar buni tushunishmayapti kerak bo'lsa tushuntiramiz agar bugun bee'tibor bo'lsak misli ko'rilmagan xunuk oqibatlarni keltirib chiqaradi zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmaslik eng muhimi sarosimaga berilmaslik zarur shuningdek davlatimiz rahbari o'z murojaatida joriy yil boshidan buyon covid 19 to'qqiz pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat global kun tartibidagi eng muhim masalaga aylandi koronavirus tarqalishining salbiy ta'sirini bevosita yoki bilvosita sezmayotgan biror mamlakat yoki mintaqa qolmaganligini ta'kidlab o'tdi infeksiya yana o'zini ko'rsata boshladi biz har kuni bo'lib o'tayotgan brifinglardan bu haqdagi ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish va karantin talablariga rioya etilishi bo'yicha bozorlarda savdo majmualari va do'konlarda aholi gavjum joylarda davlat idoralari tadbirkorlik va boshqa obyektlarda sanitariya gigiyenik talablariga muvofiqligini o'rganish uchun tuzilgan maxsus komissiya tomonidan profilaktika ishlari olib borilmoqda tibbiyot birlashmasi va unga qarashli bo'lgan poliklinika va qishloq vrachlik punktlarida bir joydan kirish chiqish tashkil qilinib kelgan fuqarolarni hamda tibbiyot xodimlarini tana harorati muntazam o'lchanib kelinmoqda tana harorati yuqori bo'lgan fuqarolar izolyatsiya qilinib infeksionist shifokorlar tomonidan ko'zdan kechirilmoqda shuningdek respublika maxsus komissiyasi qaroriga asosan koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida el rizqi dehqon bozori har kuni soat oltiyu nol noldan o'n to'rtu nol nolgacha aholiga sanitariya gigiyena talabiga qat'iy rioya etgan holda xizmat ko'rsatishi ustidan nazorat kuchaytirildi koronavirus menga ta'sir qilmaydi mendan uzoqda degan fikrda bo'lsak adashamiz xavf ortda qolishi uchun hammamiz sanitariya gigiyena talablariga to'liq amal qilishimiz beparvolikka yo'l qo'ymasligimiz zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmasligimiz jamoa bo'lib yig'ilmasligimiz avvaldan mo'ljallangan jamoaviy tadbirlarni ortga surishimiz lozim bugun aksariyat xizmatlar hatto savdo sotiq ham onlayn yo'lga qo'yilgan bo'lib har birimiz undan unumli foydalanishimiz zarur salomatligingizda biror noxushlik va kasallik alomatlarini his qilganingizda befarq bo'lmang darhol shifokorlarga murojaat qiling va nazoratda bo'ling o'zingizni yakkalang va zarur muolajalarni o'z vaqtida ko'ring koronavirusni jamiyatning birligi jipsligi va bu borada belgilangan barcha qoidalarga rioya qilishi bilangina yengishimiz mumkin karantin choralarining kuchaytirilishi sizu bizga sog'ligimizni asrashda davlatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan muhim choradir bu yuqorida aytilganday zaruratsiz ko'cha go'da yurmaslik o'zimiz va farzandlarimizning hayoti uchun mas'ul ekanligimizni unutmasligimizni eslatadi o'ninchi iyuldan boshlangan karantin choralari kuchaytirilishi birinchi avgustga qadar irodamizning nimalarga qodirligini sinovdan o'tkazadi xalqimiz har doim bunday sinovlarni qat'iy chidam va bardosh bilan yengib o'tgan va bu sinovlarni ham ortda qoldiramiz o'zingiz va yaqinlaringiz sog'ligi uchun uyda qoling